Yangi partiyalar kutib qolishadi. Qo'llab-quvvatlab, like, kommentariyani bomba qilsa Shu kanalga obuna bo'lib, Ha, kanalimiz ham o'zimizniki shaxsiy. Boburja Arzonchi kanali. Arzonchi. Hurmatli obunachilar, like bosib kuzatib turaverasizlar. Xudo xohlasa bugungi Otani gaplari tillaga teng. Biri. Yo'q aka. O'zing charchatmasang hali. Birang 31da. Boburjon qattiqlik qilma. Ha, bering, ish butkul. 50 dan qo'shami? Erkakmi? 100 dan qo'shim hech yo'q, 32 dan. Aka 31 50 dan. A sig'maydi. Mana. Ag'i sig'maydi. 31 dan deyapti o'zi sherigiz. Hop, ag'i sig'maydi. Bersa demoqchiman. Bersa unda ham. 4 dan sotdi ertaga. Dangal gapirib aka. Ana o'zi shu. Berasan, So'rab ko'ring xolos, xolos. Berasanmi sen? Holsana. Lag'zir olsan Ha. Qanchadan? 32 dan. Bobur aka 32 dan. Omad ketaman. Ishla. Omad ketishda emas aka. Hurmatli obunachilar. Mana akalar. Yer deychi mana. Xo'sh, 3 million 400 mingdan qo'yilgan qo'yiladi. 3 million 200 ming so'mdan qilishyapti. Xudo xohlasa mana shu obunachilarimiz akalar. Xudo xohlasa like bosib, kanalga obuna bo'lib kuzatib turasiz. Xudo xohlasa Boburja Arzonchi kanalida yangi-yangi partiyalar chiqib turaveradi. Ammo qo'ylarda toza, suyali-suyali variantlarda yosh-yoshlarni olishyapti. 6 kishilarni ponni tanlab olishdi. Mana ayni tamam. Videoga olaman mana. 12 mana chiroq chiqqan bizniki. Biz ham o'sh bilamiz mana. Kemana deyman o'zimni. Hakki, rost. Mana buni qo'yib beribdi-da. Ya beradi daqa. Ber Bobur. Yana 32 dan okalar o'sha. Nima ketishadi? Hozir ayni tamam okalar. Men qattiqlik qilsa Boburjon qaytib kelmaydi. Sizlarga yo'q, qattiqlik qilishmas, mayda endi savdo qilib bermasin. Hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa qo'rada xaridorlar tanlama, hurmatli obunachilar. 50 60 oldi. Va ketdim. 3 million 400 mingdan qo'yilgan qo'yiladi YouTube kanalga. 3 million 200 ming so'mdan qilishyapti. Hurmatli obunachilar, 6 tishlardan tanlab olishdi. Mana ha, bari 6 tish, hurmatli obunachilar. Chiqarmaydi sekin. Qo'ylarda ozgina-ozginadan charchog'i bor. Mana akalarimiz ham mana shu akalar olishdi. Mana chortoq takilish. 5 ta qog'oz 1 million 9 qo'y. Obunachilarga nima fikringiz bor? Masalan, kelishaversinmi? Kelaversin, zo'r joy ekan. Qiziq. Mana bir Yolg'on gapirma. maza qilib savdo qilib. E, mana siz endi sekin kelishasizlar-da. Hali chiqib. Qattiq bola ekan bu Boburjon. O'ta qattiq bola ekan. O'ta qattiq bola ekan Boburjon. 200 dan Boshqa odamlarda bor, tanishanda anaqa bor. Eng chekkalar 38. Duppili bola bor, yaxshi bola. Beraman. Yo, bu ham yaxshi bola-da, sekin beradi sizga u. Duppili bola 3 million 200 dan sizlarni bermayapti, to'g'rimi? bermayapti. Hurmatli obunachilar, bag'ida bir 40 boshi bor. Hammasi 6 ta 8 tish. Mana. 32 dan qilishyapti qolgan. Nechtasi bo'lsa, hurmatli obunachilar. Burada xaridorlar to'la, xudo xohlasa mana telefon uzilmayapti, hurmatli obunachilar. Mana bag'ida 20 tasida 3 million 200 mingdan qilishyapti. Xudo xohlasa mana shu akalarimiz bag'ida qolgan nechta bo'lsa olishaman, olaman deyishyapti, hurmatli obunachilar. Shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa Boburjon bo'shashi, Boburjon bilan bitta chiroyli video qilib beramiz, hurmatli obunachilar. Mana shu qo'ylarni baraka qilishyapti. Hammasi. Chortoqdan keltiraymi? Chortoq. Qolganini endi qo'yib olaman deyishyapti. Hammasi. Chortoqda tanishlarimiz ko'pda, nima kelishgan. Tavsiya beraverasiz? Beraman. Tavsiya beraverasiz. 10 mingdan ketolmasin. Hammalarni yo'qolganlarga bor. Bitta 32 dan berdi. Qarang. Far, far, qoch. Ha, o'tir. Gapiryapsiz siz, masalan, bilib turib hazillashib hali qilyapsiz. Ha, kimga aytibman? Sizdaqada mana o'zimni ishlarimda ham bor. Nodandan video Kim ko'rsa ham aka, men любой odamni yuziga ham aytaman. 32 dan berdi. Hech kim yaxshi ko'rmaydi. 2004-yil bolaman. Voy. Masalan, 2004. 50 qo'shani, 50 qo'shani. Hech kim yaxshi 50, ko'rmaydi. 50 qo'shani, 50. Yo'q, 50 emas. Nega endi mana biz yursa yurma. Ha, otang. deydi. Yo'q. Va tog'a, 50 dan qo'shib qo'ydim man. Qarang, bu yerda 50 bo'lingizga. Anaqa o'ylayver, o'ylayver. Bobur! 32 dan bering. Ey, Bobur, qanchadan beraman deyapsan? 32 50 dan. Qanchadan? 33,5 dan. Yo'q, 32 dan dedim. 33 dan eshitma. Dangal gapirish aka. Dangal. 32 dan dedingiz. Endi bermayapti, foyda qilsa beradi bu yoq. Yer. Ey, Dangal gapirish bitta. 32,5 dan. Habdoni Yo'q, 33 dan olmayman. 33 dan nechi bersa olasiz. 33 dan. Aslida bu tarafda-da. Endi bu safar foyda qilsa beradi aka. O'zida ham jon bor. Bu Hani olma qanday beradi bu? Lekin bu yerda beganasi yo'q. Bilib. Yo'q, bu yerda beganasi yo'q. Tog'a bersin shuncha voy. Mehnat. Qo'yda qilsa beradi aka. Agar 2,5 milliondan desangiz ham dadamlar ber deydilar. Ber, masalan, dadamlar bega alashmaydilar-da. Bering bo'pti. Otangga rahmat, otangga rahmat denglar deymanu, dadamlar bega ishonishmaydilar. Sotgan olsanglar bo'ldi-da, boshqa gap yo'q. Qarang, bekor berdi, men shunga kerak. Shuni shu berdilardagi berish kerak emassan. Bergan berasan? Yo'q, aka. Berasanmi? 33,5 dan xonisonlar rozi bo'lib bo'lsalar ham beraman. Kemani bega deb. Yo'q, yozish shart emas, o'zi 3-4 ta kamerada olyapsiz. 100 mingdan o't ber Bobur, 33 dan bo'ladi o'shanda. Oldi bera. 33,5 deb turib 100 mingdan o'tgan bo'ladi. 34 dan dedi. 33 dan beraman deb turib. Yo'q, birinchi 34 Aka dan. yomon qattiq ekanlar. 30 nechi dedi? 33 desa. Ha, 33 dan to'g'ri lan. 32 25 mingdan qo'yib berdi. Yo, bitta Siz 100 ming kam berdi. 33,5 dan beraman sizga dedi. 25 mingdan qo'yib 34 dan dedi. 33,5 dan beraman dedingmi? 33,5 dan beraman hali. Hani. 100 ming 50 ming ekan, 34 dan birinchi dedimi? 100 ming 50 ming o'tadi. Yana 50 ta o'tsa 100 dan o'tgan bo'ladimi? 33 dan to'g'rilab bering, bo'ldi, tamom. Hali qiling aka, siz ham. Unda Toshkentga olib borib keyin tashlab beraman. Keyin Samar O'sha yerda yashagan. Aylanib kelish kerak. ha? 33 bo'lsa aylanib kelish kerak. Yaqindan Mana mana shuncha savdo qilish oson Yer emas. 32,5 dan. Yo'q aka. Okalar bo'lishadi. 25 mingdan. Yo'q, qo'shmayman. Qo'shmayman, qo'shmayman. Yo'q, qo'shilmaydi. 32 dan bo'lsa, laz-laz. 33 dan beraman degan. O'lib qoldi, 20 ta qo'ydi. Aka yomon qattiq ekanlar, 20 ta qo'ydi, masalasi. 200 ming so'm pul talashtirsa bilan. Aka, buni masalan o'zi aytilgan summadan o'tib berilmaydi, masalan shuncha odam, masalan shuncha gaplashdik. Va boshqa hamma o'tib yuribdi. Mana ishonmasa olib borsa olib boraman mana shu qishlog'ingga. Buni 5 xil beravermasdan hammanikidan meni ko'raman, meniki отдельный, masalan ko'rinishda ham. Onlayn savdo ularga aytildi, hammasi bor. Yo'q, hech kimda yo'q ekan. Hamma yo'q, har xil. Masalan 5 xil baravar emas. Menikida onlayn savdo. Siz Mana Gapni gapirgandan bergan yaxshi. 5 million ming qo'shmadi, uka bozorda 5 million ming qo'yadi. Yo'q. Yo'q, qo'shmayman. 33 dan berasanmi? Qo'shmayman, qo'shmayman. Olmayman, bu bola qattiq ekan. Yo'q, Bu bola vaqti qattiq. Qattiq emas, Qattiq emas, qattiqlik qilyapsiz aka. Shuncha qo'yganlar bu boladan ko'rmadim. Bunda ham bermasa keyin boshlash qiladi. Bitta mana. Yo'q, ey, domlatganda Bo'ldi, ha, dadasi aytgan, tamom. Bor ekan otlari. Bo'ldi, tamom. Kellar endi bo'pti, baraka. Mana. Bor ekan. Mana bu bola o'zim bilan bitta baraka qilib qo'yaman, mana shu bolani o'zim bilan. Ha, bitta ha. Endi kulib oldingizda. Bor aka. Endi kuldingiz o'ziga. Mana shuni oda qildi bular. Endi kelishga tavsiya qilaverasizmi, axir O'zim ham kelaman. Ana. O'zim ham kelaman bu qo'raga. Yana olaman. Bitta kelishga tavsiya qilaverasiz, xudo xolasa mana. Alloh barakani bersin hammamizga. Mana, mana shu 20 ta. 20 tasi 3300 dan baraka bo'ldi. Yo'q, bola qiz Endi. Endi. Aydan tanlang aka. Xudo xolasa. Qo'yda endi ichidan qarang, yana ahmoqdan chiqasiz, mana hozir ajrab bo'lsangiz. 3 million 300 ming so'mdan 18 ta. 3 million 300 ming so'mdan nechta bo'ldi? 17 ta. O'zaningda o'tsa 18 ta bo'ladi. 18 tasi 3 million 300 mingdan baraka bo'ldi. Yetadi. Xudo xolasa soni serob. Soni serob. Bemalol kelishaveradi. Bemalol kelib aloqa chiqarasizlar. Yangi partiyalar kutib qolishadi. Qo'llab-quvvatlab, like, kommentariyani bomba qilib. Shu kanalga obuna bo'lib, Ha, kanalimiz ham o'zimizniki shaxsiy. Boburja arzonchi kanali. Arzonchi. Hurmatli obunachilar, like bosib kuzatib turaverasizlar. Xudo xohlasa bugungi videolarni shular. Boburja o'zi ham bo'shashib, Xudo xohlasa yangi videolar kutib qolinglar, hurmatli obunachilar. Ha, Namangan.